İsmin unutsam Hatıramdan seni Suğurup atsam Nahot ki bizden vazgeçti bu dünya Kuzinle kör gele Mahşerini kütsem Kok jiguli kom kok jiguli Mende avaz yoku kızla Yıklaş kıyım buldu Har doim gidiyor zor buladım Hayajonlantirib yuboryapsizlar sizlar. Sizni Ozoda Nursaidovani o'g'li deb bilishadi-da? Bunday olib qarang. Kim siz Ozoda Nursaidovaga o'zi? Bar, Fina nima qilyapsan? Tush joylashib o'tirmaganingni qara. Bu sahnaga chiqish kerak. Mashinaga ichida ko'rsam maylimi? Yo'q, bu sahnaga chiqish kerak. Biz sizni ko'rsatib boshlashimiz kerak. Assalomu alaykum barchaga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni kutgan, kutmagan barchaga. Kishmish loyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Kutmaganlar yo'q, hamma kutgan. Endi ko'rayotganlar bo'lishi mumkin. Bu albatta Kishmish loyihasi va mana bu Ko'k Jigulidan bilish mumkinki, bugun biz Ozoda Nursaidovaning konsert dasturidamiz. O'sha dunyo rekordini zabt etgan Ko'k Jiguli taronasi uchun maxsus keltirilgan avtomashina haqiqiy bugun sahnaga chiqar ekan. Maketi emas, o'zi. Hattoki o'sha klipda o'ynagan qahramonlarning barchasi o'sha kiyimlarda, o'sha Ko'k Jigulini haqiqiy muhitini berishadi hozir. Kishmish loyihasi orqali esa siz konsert haqidagi to'liq ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Shuning uchun kelajakda bu qizga davom eting. Konsertni oxirigacha tomosha qiling. Qanaqasi qani bu mashina o'g'lim? Bilmasam, qanaqa kirishgan buni? Qoyat egzarlar. Mayli, xolos, biz faqat tomosha qilishimiz kerak. O'zbekiston davlat simfonik orkestri hamda uning dirijori O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist maestro Kamoliddin O'rinboyevni taklif qilsam. Shukr, maestro. Siz kayfiyatlar yaxshimi? Juda zo'r, rahmat, da, spasibo. Biz har doim qo'llab-quvvatlaymiz, mani ustozim bo'ladilar, ostapam. Shu uchun o'ylaymanki, har doimgidek zo'r bo'ladi. Har kun har xil hazilmi yoki bir xil bo'ladimi? Har kuni bir xilni har xil qilib quramiz. Bir xil hazil, lekin har xil qilib quramiz. Muhabbat qaydasan qalbardog'im. La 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 la. Ko'k Jiguli, kom ko'k Jiguli. Sizdan chiqasin bugun sahnaga, bir bilan kelibsizmi? Ha. Qachon chiqasiz? Xudo xolasa Ko'k Jiguli taronasida chiqaman. Mana shu Ko'k Jiguli taronasi chiqayotgandan oldin siz alamlarda chiqqansiz. Aha, shunaqa bo'lgan, lekin qaysi eng ko'p sizga qiyinchilik tug'dirdi? Qiyin bo'ldi, mas'uliyatli bo'ldi. Eng qiyini yomg'irlarda bo'ldi, chunki u birinchi klip edi. Unda ancha mas'uliyat katta edi hamda u
bo'lib drama janrida ketgan, o'shanga yig'lash qiyin bo'ldi. Uxlamasdan ertalabdan kechgacha 24/7 ishlayotdilar shu. Shunaqa ham ovozlari zo'r, lekin baribir ham ustlardan ishlayotdilar yana. Mana xudo xolasa menga ham ko'p yerda xolam. Siz o'zlaringizni qaysi qo'shiqlarni klipida ko'ra olasizlar? Qahramon sifatida siz birinchi. Ha, men o'sha sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi deb menga aytvorsalar, men ketaveraman. Sizchi? Men ko'proq sho'x qo'shig'imiz tushardim, OZTPda 70-80% dardlidi. Bizning ko'rinishimiz dardli desa, dardli bo'lib qoladi. Sizga sho'x qo'noq qo'shig'imiz tushishimiz mumkin. Qo'noq, sho'x o'ylatadigan. Siqilib, chaqam oldida mana o'tira olmaymiz, to'g'ri. Ozoda Nursaidova bilan bugun duetingiz bormi? Nega keldingiz? Ko'rishga keldingizmi? Duetga keldingizmi? Assalomu alaykum. Bizada Ozoda opa bilan duetimiz bor. Timur aka va men va Ozoda Nursaidova bilan Raftem Meri Dubai ba degan qo'shiqlarni birgalikda kuylaymiz. Raftem Meri Dubai ba. Kompozitor aranjirovkachilarda ko'pincha demo versiyasi etib qo'yiladi. Biz o'zimiz etib beramiz. Ozoda opa menga shu demo versiyasini ko'rsatganimda Ozoda opa menga yoqib qolgan. Voy Timur, sizga juda ham tushibdi bu narsa. Duet bo'lib qolgan deb, shunaqa bo'lib, qani davay duet qo'yaramiz deb, shunaqa bo'lib, shunaqa duet bo'lib ketdi-da, yo'q joydan o'zidan o'zi. Matnini o'zlar yozganlar-ya? Matnini Parviz yozgan. Ozoda Nursaidovani birinchi ashulasini devona devona bo'ldim jonim devona. Ularning kliplarida mana hozirgi Magic City borku, unda istirohat bog'i bo'lardi. Ana o'sha yerda bitta o'zlari mashin tolli tagida suv bo'yida aytganlar. Shu o'zi maktabda o'qiyman haligacha. 9-sinfda. 9-sinfdan. Voy, shunaqa kichkinamisiz? Shunaqa. Boshqalar qanaqa qabul qildi? Birdan siz ko'tarilib ketganingizni. O'rtada bir siqilib qoldim-da. Hozir Instagramda afsuski o'qiganman kommentariyalarni. Shu odamlar ko'ra olmasdan yozishgan. Lekin yo'q, xonimda ham xeyt bo'lgan. O'shanga savet berdilar. O'qima dedilar, o'zing yo'lingda ketaver dedilar. Kliplar taklif qilyaptimi sizni klipiga chiqishga boshqalar ham? Hozir bu yerda boshqa tasavvurlar. Munisa Rizayeva hamdan Sobirov. Yulduzim deb izlaganim armonlarda bo'zlaganim, kecha kunduz so'zlaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Olislardan topmaganim, ammo aslo tolmaganim, o'ylab o'ylab qonmaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Rahmat. Assalomu alaykum. Siz o'shami bugun Ozoda Nursaidova konsertda nima qilyapsiz? Assalomu alaykum hammaga. Ustoz bilan nasib qildi konsertlarda chiqish, duetlar aytib. Biroq siz so'zimga yo'q demadilar, ustoz. Katta rahmat. Ustozga taklif berdim. Ustoz, konsertingizda bir chiqsam bo'ladimi degan taklif berganimda, mayli, biroq so'zimga iltimosim yo'q deb yerda qoldirmadim. Konsert prosta bomba bo'lyapti. Duetda biz ustozni 2006-yil konsertlarida chiqib, o'zlari jonli ijroda aytganlar, bu safar ham jonli aytyapsiz, xudoga shukr. San'atim degan qo'shiqlarni aytyapsiz birgalikda. Siz o'zi o'ylab yurganmidingiz chiqishni bular bilan duet qilishni?
Endi o'ylagandim, lekin so'rashga botilmagandim, qo'rqqandim. Endi hadidlam, yo'dinglam, endi ustoz barbi. Endi men hozir 2006-yilda kurashayotganman shu yerda. San'atimdan qo'ymasin degan shularni aytganman. 18 yil bo'ldi shoshmang. Shuni hozir agar ruxsat bersanglar bir aytsak. Faqat bir o'zim emas. Bizda bir shogirdimiz bor, shogirdi kamas. Shu artist loyihasidan chiqqan o'zimizni oldimizda sekin ulug' o'sayotgan bir ukamiz bor. Ulug'bek Shomurodov degan. Yigitni biz taklif qilsak-da, shu qo'shiqni shu yigit aytib bersin, imtihon qilsak, nima deysizlar? Bo'la. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Mana senga 5000 ta. Muxlis eng katta. Sahna, mana senga SNGda eng zo'r orkestr. Qani, imtihon qilamiz. Davay. Qani ketib bo'lmasa. Shoshdan ketib nolar Farg'onada taronasi chiqqanda bitta narsaga tushunmaganman. Nega bular bunaqa rangdagi kiyimda ko'k kiyimda emas? Chunki shunaqa deb o'ylangan. Kostyumim boshqacha bo'lsin deyishganda, chunki mashina bilan bir xil bo'lib qolsa, slivatsa qiladi. Kimni taklif bilan chiqasiz klipga? O'zingiz taklif bildirganmisiz yoki ular Ozod Nursaidova sizga aytganmi chiqqan? Xolam Murojjet yetib keldi, chiqib ko'rmaysanmi deganda, men aytganman. Bo'ldi, chiqib ko'raman.
Endi bundan keyingi hamma klipda siz chiqasizmi? Endi hammasida emas, lekin ko'pida chiqsam kerak. Chunki o'zlari aytganlar, san tipaji universal deganlarda. Sizni Ozoda Nursaidovani o'g'li deb bilishadi-da? Bunday olib qarang. Kim siz Ozoda Nursaidovaga o'zi? Jiyanlari bo'laman. Ya'ni singillarning o'g'illari bo'laman. 2 kun zo'r o'tkizdik. 3-chi kunda virus tushib, shunaqa qattiq kasal bo'lib qoldim. Endi shunaqa bo'lib turadi, lekin ayni mana shu orkestr, shu jonli ijro paytida shunaqa bo'lgani endi rosa alam qildi, lekin nima qilamiz endi? Shunaqa bir taqdir. Mana bugun 7-chi konsertimiz o'tkizdik. Endi amallayapmiz, Allohga shukr. Hammasi yaxshi. Endi ozgina mani o'zimni sog'lig'imda muammo bor. Yana aksiga olib kuniga 2-tadan seans. Konsertga qanaqa ta'sir qildi? Qo'shiqlar kamaydimi? 3-ta jonli eng og'ir ashulani hozircha olib turibmiz. Boshida 2 kun ijro qildik. Hozir endi ijro qila olmayapmiz, chunki ozgina kasal bo'lganimga endi xudo xolisa bugun ertadan boshlaymiz. Har kunga qayerdan kuch topyapsiz? Qayerdan energiya olyapsiz? Konsertdan keyin. Konsert odamlardan. Odamlardan, mehrdan. Ali konsertdan keyin shunaqa sulayib kelyapman-da, aytaman, kechqurunga konsertga nima qilaman? Kechqurunni qanaqa o'tkazaman deyman? Yo, xudo qanaqadir bir kuch berar ekan, lekin Allohga shukr. Har bitta kostyumlarga, raqs nomerlarga alohida e'tibor berganmiz albatta. Nima deydi? Bu o'ylangan rejissor bilan, Davron bilan o'tirib, repertuar tuzishdan oldin hammasini kostyumlarning rangi bo'yicha, raqqoslarni kompozitsiyasi o'yini bo'yicha, ularning kiyim bo'yicha albatta buni aniq qilganmiz. Ko'k Jiguli'ga o'sha klipda tushgan Jiguli'ni olib chiqdingizmi sahnaga? Ha, xuddi o'sha. Shundagi narxi ham ko'tarilgandir klipda. U hozir sotmayapti, juda qimmat narx so'rayapti. Qancha so'rayotgan ekan? 10 ming dollar deydi. Ozoda Nursaidova 18 yosh bo'lganda qaysi xatosini qilmagan bo'lardi yoki qanaqa nimadir o'zgarish qilgan bo'lardi hayotida boshqacha ya'ni? Nima desam bo'ladi, unaqa qattiq sevmas edi-da. Shu sevib shunda unutib yuborish kerak ekan, bor-u, qattiq sevish kerak emas. Sevarmidim seni men bugunga aqlim bo'lsa. Superzvezda iz Uzbekistana Ozoda Nursaidova. YouTube kanalida rekord qo'ydi. Ko'k Jiguli'ni bukur alim bo'yicha eng ko'p qaralgan ad bo'ldi. Superstar from Uzbekistan, Ozoda Nursaidova broke the record for views on YouTube. The song Ko'k Jiguli became the most viewed song worldwide. Ozoda Nursaidova YouTube platformasida ko'rishlar soni bo'yicha rekord natijani qayd etdi. Ko'k Jiguli qo'shig'iga suratga olingan klip dunyo bo'yicha eng ko'p ko'rilgan video kontent deb topildi. Eng ahamiyatlisi, O'rta Osiyo tarixida bunaqa natija kuzatilmagan. Ko'rishlar soni bo'yicha 150 milliondan oshdi. Sevgimiz haq, bir kubar, ismimiz yoksa.
Yetdi, oson emas. Bir kunda ikkita lab seans qo'yish. Kishmish loyihasida hozircha ular siz bilan kelgusi sanda ko'rishamiz. Ko'rishguncha.